Biletchilarni ham turlari bor ekan. Biletnikam? Yaxshi, yaxshi. Bilet deganda mana odamlar ko'ziga men ko'rinaman faqat. Kimga kerak? Million kerakmikan? Millionni bolalar yomon tayyorlandi. Mana bilet ichkari dedim lekin o'sha paytda. Okay, millionga bilet qolmadi deshdi-yu. Qakoy qolmagan bilet. Birinchi qator 8-chi joydan qilib beraymi senga? Qilib bering. Okay, Muniski berib yordim deshdi-yu hozir. Muniskami? Munis bizlar ishlayapti hozir ekan. Bilet sotyapti. Ho, seriozni? Ha, to'yo, to'yo. Barabansi bor sotyapti. Ichkarida kassada o'tirdi. Ukam, senga bilet kerakmi? Millionlik konsertiga bilet qilib beraman ukam. Uchasan, priyam, uchasan. Har kuni bir chekdan joy qilib beraman. Okay, ko'rmaydi o'tdi. Voy, ko'rmaydi desam ukam. Va senga kichkinani olib kelaman. Shuna bakalashga gup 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 uramiz bo'ldi ukam. Bo'ldi, tamam. Million yoningni kassada qilay. Yoning. 10 qator joy bor-ku. Dizaynni bolalar o'tirgan bo'ladi. Yur ukam. Seriozni? Ha, ye. Okay, konsertga bilet mom? Biletmi? Bor kimikiga? Millionniki kerak. Millionniki necha ming bor? 100 ming bor. 100 ming bormi? Bet. Ukam, to'g'risini aytsam, bilet qolmagan. Yur, men senga boshdan oxirigacha konsert tushuntirib beraman. Voylama, voylama. Mana qara. Doron Kabulov shuna sahnaga chiqadi.